Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli toshkentliklar. Mana kuni kecha axborotda biz ko'rdik, yangi O'zbekiston istirohat bog'i tashkil qilinyapti. U yerga prezidentimiz ikkinchi bor tashrif buyurdilar. Bu bog' Toshkent shahridan adashmasam 20 kilometr narida Kibray tumani hududida tashkil qilinyapti. Birinchi gal prezident tashrif buyurganida u yerda mashhur shoirlar, aktyorlar, senatorlar va albatta shoirimiz Sirojiddin Said ham ishtirok etdilar va ko'chatlar ekilgandan keyin mana shu ishlarni madh qiluvchi she'r bitib o'qib berdilar. Biz buni axborotda ko'rdik. Albatta biz bundan xursandmiz. Xursandmiz chunki jazirama iqlimga ega bo'lgan O'zbekistonda qancha bog' yaratsa arziydi. Lekin shu yerda mana men hozir Sirojiddin Saidga va albatta Mahmud Toirga, senatorimiz, shoirimiz murojaat qilmoqchi edim. Mana Muhammad Yusuf qattiqqo'l bitta so'z aytishga ham inson qo'rqadigan davrda xalqni madh qilib, mustaqillikni madh qilib 49 yoshga kirmay xalq dilida qolib ketdi. Mayli, qilinayotgan ishlarni madh qilinglar. Nega o'sha yerda prezidentimiz yoniga borib, hurmatli yurt boshi, Toshkent shahrida Sovet O'zbekistoni davrida O'zbek xalqining qo'llari bilan yaratilgan, daraxtlarni bo'yi 30 metrga yetib qolgan 4 ta istirohat bog'ini yopib qo'yishgan. U ishlamayapti. Jazirama issiqda Toshkent xalqi, yoshlar, qariyalar borib dam olish imkoniyatidan mahrum degan gaplarni nega aytmaysizlar? Bu tanqid emas-ku. Bu ma'lumot. Nima uchun faqat chiroyli narsalarni madh qilib she'rlar yozaverasizlar? Sizlar vaqt kelib baribir xalqni dilidan unutib bo'lib ketasizlar. Muhammad Yusuf dilda qolib ketadi. Hozir ochiqlik-ku. Nega hech bo'lmasa Jahongir Ortiqxo'jayevni tanqid qilmaysizlar? Biror marta na Sirojiddin Saidni, na Mahmud Toirni tanqidiy chiqishlarini ko'rmadim. Tanqidiy she'rlarini ko'rmadim. Sizlar juda yaxshi bilasizlar. Shoir bilan vrachga lavozimni keragi yo'q. Shoir yozgan she'rlari bilan xalq dilida qolib ketadi. Vrach davolagan bemori bilan, o'limdan saqlab qolgan bemori bilan xalq dilida qolib ketadi. Mana yaqinda ko'rdik. Xumin.uz ekologiya partiyasi a'zolari bilan G'ofurg'ulam xiyoboniga kiramayapti. Kun.uz 4 ta xiyobonni aylanib chiqdi. Kiramadi. 4 ta xiyobon qurib yotibdi. Qurib qolgan Toshkentim, qurib qolgan bog'larim degan nega zo'r-zo'r she'rlar yozib shuni prezident stoliga qo'ymaysizlar? Nima uchun? Men hayronman. Nega jazirama issiqda ozgina bo'lsa ham insof kerak-ku? Yonida turgan xiyobonga borib muzdekkina suv ichishga, o'sha daraxtlar tagida o'tirishga mahrum. Toshkentliklar. Farg'onalarda eshityapmiz, daraxtlar kesilib tashlanyapti. Rasul Qo'shirbayev daraxtlar qabristoni deb yaqinda ko'rsatdi. Sizlardan iltimos, bizlarni murojaatlarimiz ko'p prezidentga borib yetmaydi. Yonida yuribsizki prezidentni. Etinglar, xiyobonlarni ishlatib yuboringlar. 4 tomlik yozgan kitoblaringiz unut bo'lib ketadi. Lekin bitta, sizlar buni yaxshi bilasizlar, she'ringiz bilan, bitta tanqidiy she'ringiz bilan xalq dilida qolib ketishingiz mumkin. Sizlar davlat shoiri emas, xalq shoirisizlar-ku. Mana bu aytganlarimga amal qilib, hech bo'lmasa o'sha senatorlar, shoirlar reyd uyushtirib, sizlar ham bir aylaninglar, xiyobonlarni ishlatib yuboringlar. Rahmat e'tiboringiz uchun. Men vrach Zarifboy Ibodullayev bo'laman.